Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda mana yana bitta Fayzli xonadonga ustakalarimiz tunni kafe o'rnatib berishibdi. Shuni narxini yoritib berganimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Amrobod qishlog'ida bo'lyapti. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, ustakalarimiz o'zi ishlab chiqaradi. Plus ustunovka xizmatlari ham bor. Bundan tashqari dekor plast deysizmi, natijniy patolog deysizmi, bundan tashqari to'sin qo'yish, pol qoqish, tom yopish xizmatlari ham bor. Ustakalarimiz nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Vodiy bo'yicha aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qimmatlarni kelishtirib, chiroyli qobar o'rnatib berishadi. Xo'sh, ushbu tunukamizni ko'rib turibsiz, uzunligi necha metr ustaka darvozaxona? 20 metr. Uzunligi 20 metr, eniga 3,5 metr. Eniga 3,5 metr darvozaxona. Hovuz bo'lgan ekan, qadrli obunachilar ko'rib turibsizlar, oynaklarni ham qo'yishib, chekkalariga ham svetlarni ham o'rnatib berdilarmi? Svetlarni ham chiroyli qilishib, mana o'rnatib berishibdi. Xo'sh, ustaga keyin mana bu tomonlari ham nima bo'libdi? Tunukaxon bo'libdi. Bunda nech chiqqan? Bu 45 chiqqan. Uzunligi 10 metr. 10 metr. Bu tomonchi. Bu tomoni 65 chiqqan. 65 chiqqan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 65 chiqqan. Uzunligi qancha? 16 metr. 16 metr. Bu tomonni ko'rsatasiz. Usta. Bu nimani ham xorini ham yuvarsizlar ham bu yerda. Aha, belarim to'sildi. Belar ham to'rtburchak to'sib berishibdi. Bu necha yil qalinlikdan bo'ldi? Qalinligi 0.4. Qalinligi 0.4. Men ham chiqyapman. Uydagasini ham qo'y. Hazayin. Hazayin, aha. Shunaqamiz uylar ekan. Juda ham chiroyli chiqibdi. Xo'sh, qalinligi 0.4 ekan, buni o'zlaring tayyorlab o'rnatib berdingiz. O'rnatib berdik. Xizmati chi o'sha? Xizmati, tunni yasashi. Rekasi. Rekasi uydagasidan bo'ldi. Ha, uydagasidan bo'ldi. Rekasi, leysa peysasi. Ha, reka miqa samaryza berdi. Oberishdi. Oberishdi, tushunarli. Endi buni qanchada nima deydi? Yasab berdan qanchada o'rnatib berdan? Buni endi ikkalasi bittada bo'ldi, bu 10 mingdan. Ha. Ketgan tunukafon 0.4 qalinlikda, plus ustasi usta haqi qo'shilib ketdi. 110 ming so'mdan 1 kvadratini nima qilib berdilar. Endi bu yerda masalan joyiga nisbatan kvadrat ko'proq ketadi, adashmasam? Ha, joyiga ko'p ketadi. Joyi endi kichina qarab, bunga mana bukilish hisobi, ustidan qoplamalar, bir-biriga kirishini hisobiga. Ha. Kichik ko'proq ketadi. Endi bunga ayniqsa bunga kicha ko'p ketdi, chunki bunga samaraz ishlanmadi-da, chiqaysizga samaraz ko'rinmadi bunda. Ha, hammasi yashirib ketdi. Hammasi yashirilgan, o'sha bukilib ichidan qattiqlik ketdi. Shunday, shu narsani yoritib berib ketamiz. Masalan, qadrli obunachi, joyingiz 100 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, indamay kamida 130 kvadrat, 140 kvadrat. Shu, shunaqa ketadi-da. Tushunarli. 1 kvadrati shunimizni 110 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. 110 ming. Agar reykasi o'zlangdan bo'lsa-chi? O'zi 25 ming so'm bo'lyapti. Ha, hamma yo'q, reyka, samarez, nima deydi, tunukafon qatirib berish xizmati 125 ming so'm. 125 ming so'm. Endi fasonda ham farq bo'ladimi? Fasonida ham farq bor. Masalan, mana bu soat osi arzonroq bo'lsa. Buni ha, jinday arzonroq berish mumkin. Bunaqa murakkab bo'ladigan bo'lsa, ozgina qimmatroq. Tushunarli. Xo'sh, obshe necha kvadrat ketdi mana shunaqadan? 207 kvadrat ketdi. 207 kvadrat. Nimalarni ham qo'shib yuboryapsiz? Hammasi, ha, mana shu tanno silif Indiyagi, qaychilari, hamma yo'g'i, mana shu kvadrat. Hamma yo'g'i, mana shu ko'rib turgan hamma 207 kvadrat ketdi. 207 kvadrat ketdi. Qancha summa bo'ldi? 22 million 800 ming bo'ldi. 22 million 800 ming so'mga bitgan xonadonni ko'rib turibsiz. Uy egasi endi rekasini, MQ kilaylaysa, kim uni oynaklarini uy egasi olib keldi. Ha, alohida olib kelib berdi. Oynagini o'zi. Tushunarli. 22 million dedingmi? 22 million so'mga bitgan, nima deydi? Mana svintelnik lampochkalarni olib keldi, o'zimiz qo'yib olib ketdik. Ha, o'shaning ichida. Ha, summani ichida qo'yib berish. Summani ichida aynaklarni yopishtirish, svetilniklarni qo'yib berish, o'shaning ichida montajni bizdan qilib berdilar. Endi ulashni nima qildik? Glavniy jeyni montyorlar. Ha, ha, ha. Kabellarni o'zimiz tashladik. O'zlarini tashlab ulab berdilar. Glavniy korobkadan montyorni o'zi ulab berdi. Tushunarli. 22 million 800 ming. 22 million 800 ming so'm. Shuni agarda buni masalan 0.35 bo'ladigan bo'lsa, chepcha arzonlashadimi? Ha. Qancha masalan? 0.35 bilamiz, 4 ming so'm arzonlashadi. 4 ming so'm raynsa qiladi. Ha, ha. Endi sizlarda o'sha 0.33 dan 0.4gacha zakazga qarab turib, xohlagan svetida, xohlagan fasonda tayyorlab berilaveradi. Tushunarli. Xo'sh, bu gipsokartonni ham sizlar bosdilarmi? Ha, buni ham biz qanchadan kvadrat? Buni 30 mingdan qoplaydi. 1 kvadratini 30 ming so'mdan. Значит, patolog ham tekis bo'ladigan bo'lsa 30 ming so'mdan. 30 ming so'm bo'ladi. Qoplab beraverasizlar. Aldaqa bo'lsa, chovuz po'z. O'z bo'ladigan endi fasoniga qarab 35 ming, 40 ming. Ha, ha. Tushunarli. Qancha injiqlashgansa, narxi choshadi, vaqt o'shanga qarab ketadi-da. Ha, ketgan vaqtinga qarab. Tushunarli. Qadrli obunachilar, qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'yicha aloqaga chiqib olasizlar. Tamom.